Jingle bells, jingle bells. Ey, oğlum, bachkana bo'lma. Jamila, Aliviya salatdan boshqa ham salat bilasanmi? Mana bugun yangi yil. Bilganda qandoq? Xohlatasanmi? Bir ko'raylikchi. Bo'ladi. Uni yeyilgandan keyin Yana bosh qotdi. Bu Kamila Lolo, uning boshi yana baloda. Uni izla top. Bizda eng muhimi qalbasa bu-ku. Jinniybez. Uyda shunday bezataman hozir kelgan mehmonlar Alloh ochilib qoladi. 2020gacha yopilmaydi. O'zbab bilaydim mana bir boshqacha bir talab borligini. Sal qo'rg'lab tur buni. O soat kirishdi yodda shima. Ishqilib bu paketi ketib qolmaydi salat ichiga. Bir soatda men qani. Suxarisini chiqib ketibdi-ku. Oyjon, bayram dasturxoni beza bo'yli. Men sizlar ta'mini yeb ko'rib aytinglar qani. Qo'li shirin neyman kuyuyorsunuzlar? Ko'p maqta urma. Lekin ular Jamila. Bir bayramona qilib. Yashillikmi archaga o'xshatish kerak-da. Zeren sozang bo'laydi kichmasa. Qalbasali. Nima qalbasa? Ha, mos. Hay, bozorlikda ro'yxatini oldingmi? Oldim, kartoshka, piyoz, go'sht. O'zlaringizga nimadir kerak bo'lsa ro'yxat tashanglar. Mana o'zi ozgina ro'yxat. Ko'p bitta kartoshka olaman, tamom. To'xtang. Bo'ynimga bir uzukcha, qo'limga bir sipochkacha olib bermaysizmi komplekt qilib? Nima? Men sizni maqtab yuraman, qarindoshlar shedraydi. Rahmat, kerak emas. Kerak bo'lsa paskуда deb yomonlar. Lekin bular birazga pul so'raman, tushuning? O'zi 27 milliongina ekan. Ha, yo'q, o'zi kamgina ekan. Ana shularni mana olsak, anaqa yetib ortadi. Yaxshimisiz? Yarmini so'mga payvand qilgan ekanda. To'ydan beri menga umuman e'tibor bermay qo'ydingiz. Senga to'ydan oldin ham e'tibor qilmagan ekanman. Agar shunayligini bilsam, vosh uylanmasdim. To'ydan keyin bor yo'q 22 ta ko'ylak olib beribsiz. To'yimizga o'zi bir oy bo'ldi-ku. Bo'ldi, masalan, hozir ana shu tangalarni o'tamiz. Anasi keyingi yilga o'sib chiqadi. Seni malali bo'ldi. Kuyovga bitta Matiz javob ber endi suyunchisiga. Akamning ishi yurishmayapti, bitta Matiz javob bering, kiraqlaydilar. Ayollarning xayoliga erkaklar ana shunday pul topadi-da. Pul topadi. 5 ming supursak, hamma problemalar tugaydi. Yana ozgina yig'sam Matizga yetadi. Hurmatli ayollar, erlaringizdan, o'g'illaringizdan bular bo'lmasga pul so'ramanglar. Ana shunaqa jinni bo'lib qoladi.